Hurmatli obunachilar, hech qanaqa banksiz nasiya savdoga har xil turdagi mashinalarimiz sotuvda. Videoni nasiya savdoga hech qanaqa banksiz mashina minaman degan do'stlarga hozirdan jo'natib qo'ysanglar bo'ladi. Bizada har xil turdagi mashinalar bor. Navoiy viloyati, Xatirchi tumanida manzilimiz. Matizlarimizdan bor, oylik to'lov 2 million so'mdan hech qanaqa banksiz nasiya savdoga chiqarib beramiz. Nexia 2larimizni har xilidan bor. Oldi qatorga kelsak, Nexia 3, Cobalt, Gentra, Lacetti, Tracker, hamma variantlar bor. Bemalol kelaverasizlar. Kimga qanaqa mashina qiziq bo'lsa, qo'ldan kelgancha ishlaringizni bir kunda emas, yarim soatda bitirib beramiz. Orqa tarafda Nexia birlarimiz, kimga qanaqa qiziq bo'lsa, narxlari 20 million, 25 million, 30 million holatiga qarab ketaveradi. Nexia birlar ham, ikkilardan bor. Orqa tarafda mana мокрый Nexia 2, bu tarafda qora Nexia 2, oqidan hamma variant bor. Kelaverasizlar bemalol. Orqa tarafda ham mana Nexia 2 lar bor. Kimgadir qiziq bo'lsa, juda juda mashinalarimiz ko'p, narx navolarni ham shokolad narxlarda sotyapmiz. Kelaverasizlar. Mana bu tarafga kelsak, bu tarafda ham Nexia 2larimiz bor. Orqa tarafda hamma rangidan bor. Sonis, Donis, 1.6 gibrid, bemalol kelaverasizlar. Hamma xizmatlar bor. Naqd variant, barter, kimga qanaqa mashina qiziq bo'lsa, qo'lda kelguncha yarim soat, uzoq bir soatga qolmay ishlaringizni bitirib beramiz. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bunaqa chiroyli variantlar faqatgina bizning kanalda bo'ladi. Videoni nasiya savdoga mashina minaman degan do'stlarga hozirdan jo'natib qo'yinglar. Bemalol kelib, ko'rib, tekshirib, baraka qilsanglar bo'ladi. Bosh to'lov qilasizlar, oyma-oy chiroyli narxlarda arenda puli evaziga kelishamiz, ustimasi qo'yiladi. Ha, bemalol olib ketasizlar. Bemalol kelaverasizlar. Naqd variant, barter, hamma xizmat bor.